Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sun'iy gazonimizni mana 3 santimetrligi keldi. Yangisi. Ko'rishlaring mumkin. Mana bunisi 4 santimetrli, ya'ni 4 santimetrli deyayotgani mana bu ustidagi maysasi. Ko'rishlaring mumkin, gilamga o'xshab turadi. Oftobga solsa bo'ladi. Quyosh nuriga, yomg'irga, qorga, tashqariga solsa bo'ladi, zinalar ustiga solsa bo'ladi. Mana ko'rishlaring mumkin. Eni 2 metrli. Aloqaga chiqaverasizlar. Raqamimiz 90 585 65 65. Gazonni bizda xudo xohlasa 8 xil bor. Istalgan o'lchamdan kesib beramiz. Mana bunisi 1 santimetrli. Bunisi 2 santimetrli.